İləyiləgən rəş, birisini ay əyləgin, birisini qıyaş. Baxdığımızda atacalarımız, anacalarımız, sağlığımızlar, Allah olsunlar. İndi internetdə biz ənə şimdi bir saytımız badan, dəvlətim adam, cənnətim anam bizə şimdi təbriklər. Baramı şimdi görgən əkənlər, şimdi bir şeyin aytını təbriklər, şimdi köybədədir, da? Xuda xalaz, asiyyəm kəbul tuttu köybənəmiz. Ata kim özü? Biləmizmi onu? Hamma birdik xürmət qıləmizmi onu? İstəsək? Eslesek bolalik payetlerimizni otamiz to'g'irlar edi ayblarimizni. Mushtipar onamiz ming zorlansa-da qochib qolar edik o'yin pallada. Onamiz qo'rqitardilar biz kelgach qaytib, "Ha seni bermasammi otangga aytib." Tog' tutib turgani kabi lolani ota salobati bosar bolani. Har ishning sababi u gunohi bordir va unda har kimning nigohi bordir. Elning nazariga noildir har ish. Kimdir duo olar, kim esa qarg'ish. Agar erga ma'qul kelsa xizmating albat. Eng avvalo derlar otangga rahmat. Uni oilada qozi deydilar. Ota rozi, xudo rozi deydilar. Ulardir sen uchun aziz farvona. Ulardir sen uchun o't suvga kirgan. Ularning mana oq sochli boshlariga boq. Yüz gözün qoplagan acının sana, köz oynak takmazsa avvallar bundoq, tik qaddi bükçayıp boryapti mana. Yemasdan yedirgan, kiymasdan kiydirgan, yo'lingni tozalab balo qazodan, aybingni tuzatib bolam deb yurgan. Onangning sochlarining tolasi qancha, otangning soqolin oppoq mo'yichi, sening ham qarzlaring undan o'shancha. Uzmog'ing va xoldir umring bo'yicha. Siz hayotim sarvari, dono bilim donim otam. Bu hayotni gullatuvchi usta bog'bonim otam. Qadrini bilgan, qadri baland pokiza insonim otam. Baxtimizga sog' bo'ling, jismim aro jonim otam. Og'risa jonim mani, jismim aro jon izlagan. Yelkasida ko'tarib dardimga darmon izlagan. Oh bolam dard chekma deb tabibi Luqmon izlagan. O'zi ba'zan qolib och bizga tuznon izlagan yaxshi insonlar aro eng yaxshi insonim otam. Baxtimizga sog' bo'ling, jismim aro jonim otam. Tabriklaymiz yana. Xo'ja.